bolangiz 2 yoshdan 6 yoshgacha ishchi pastligi bo'lib qoldi. Quloq pardasida orqasida suyuqlik aniqlandi. Ya'ni eksudativni o'rtatit aniqlandi. Buni sabablari qanaqa? Nima uchun bo'ladi? Birinchi sababi bu adenoid. Ya'ni adenoid katta bo'lsa, bu yevstaxiy turbani bekitib qo'yadi, shamollaganda allergiyada quloq pardasining orqasida suyuqlik yig'iladi. Ikkinchisi bu shamollash. Albatta, shamollash kasalliklarida, ya'ni ORV, o'tkir respirator virusli kasalliklarda, gripp kasalliklarida yoki oddiy tumovdan keyin ham adenoid bor bemorlarda eksudativ artrit rivojlanishi mumkin. Undan tashqari allergiyasi bor bemorlarda ham quloqni pardasining orqasida suyuqlik yig'ilib qolish ehtimolligi ko'p bo'ladi. Undan tashqari yana burun to'siq qishig'ligi bor bemorlarda ham shamollaganda allergiyadan keyin quloq pardasining orqasida suyuqlik yig'ilishi mumkin. Asosiy sabablar mana shu bo'ladi. Agar sizda bolangizda ishchi pastligi bo'lsa, albatta LORga murojaat qiling. Sog'lig'ingiz salomat bo'lsin.